mayitga janoza namoz o'qish farzi kifoyadir mayitni imomni oldiga qo'yganda uni bosh tarafini qiblaga imomdan o'ng tomonga oyog'ini esa chap tomonga qo'yiladi agar mayit erkak kishi bo'lsa imom mayitning bosh qarhisida turadi agar ayol kishi bo'lsa o'rta qismi qarshisida turadi va janoza namozi to'rt takbirdan iborat bo'lib har bir takbirda qo'lini ko'taradi birinchi takbirdan so'ng fotiha surasini o'qiydi ikkinchi takbirdan so'ng tashahhudda o'qiganidek salovat o'qiydi va uchinchi takbir aytib mayit haqiga hadislarda kelganidek duolarni o'qiydi so'ngra to'rtinchi takbir aytib biroz turadi so'ng o'ng tomoniga bir marotaba xolos salom beradi agar ikkinchi tarafga ham salom bersa ziyoni yo'qdir bunga ham ba'zi bir hadislar dalil bo'lib kelgan homilador ayolning homilasi o'lik tushsa to'rt oyni to'ldirgan bo'lsa unga janoza o'qiladi hadisda kelganidek unga namoz o'qiladi va ota onasi haqqiga rahmat va magfirat bilan qo'shib duolar qilinadi biror kishining vafotidan xabar topgan boshqa diyordagi kishi unga g'oyibona janoza o'qib qo'ysa joizdir nabiy sollallohu alayhi vasallam najoshiyga namoz o'qigandek kabi janoza namozida qancha ko'p odam qatnashsa shuncha yaxshidir nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek qay bir mayitga odadilari yuzga yetgan musulmonlar jamoasi janoza o'qib shafoat so'rasalar ularning shafoatlari qabul qilinadi kofir kimsaga janoza namoz o'qish mumkin emas olloh taolo aytganidek ulardan birortasi o'lsa zinhor uning namozini o'qimang va qabri ustiga ham borib turmang chunki ular olloh va uning rasuliga kofir bo'ldilar va itoatsiz hollarida o'ldilar